Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana navbatdagi reyslarimiz yo'lga chiqmoqda. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz. Sharoitlari juda zo'r. Tualet, kamera, telefon zaryad qiladigan joy, yana barcha mana katta sharoitlari bor. Do'stlar, kommentariya, like, podpiskani ayamanglar, chunki kommentariya, like orqali ko'proq odamlar ko'rsatsa bo'ladi. Maqsad prosmotr yoshi emas, maqsad odamlarga ko'proq yetkazish. Mana shu ikkita avtobusimiz Xudo xolasa ketib boradi Toshkentdan Rossiyaga, Rossiyadan Toshkentga mana. Bemalol ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveradi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.